Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Yaxshi misiz? Va alaykum assalom. Yaxshi misiz? Rahmat, yaxshi. Direktoringiz kim? Direktorimiz Lobar Karimovna. O'zi yaxshi odammi? Vijdonlimi? Xonalari yo'lakdan birinchi eshik. Rahmat qizim. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Lobar Karimova sizmisiz? Assalomu alaykum. Keling, marhamat. Marhamat, keling o'tiring. Rahmat. Sizni bezovta qilib qo'ymadim. Yo'q, ovorasi bormi? Bezovta qilmadingiz. Munis choy olib kir. Ovora bo'lmang, rahmat. Men birovga kirgandim. Bilasizmi, mana shuni sizlarga olib keluvdim. Nima bu? Bu azgina xayriya. Bilasizmi, bu yerga kelyotib, yo'lda ko'p bemorlarga ko'zim tushdi. Shunga shularga biroz yordam qilmoqchiman. Sizdan bir iltimos. Mana shu pullarni olib, shu yerda yotgan bemorlarga ularni dori-darmonlariga sarf qiling. Agar ularni ayrimlari moddiy qiynalayotgan bo'lsa, agar birorta odamni operatsiyaga puli yetmayotgan bo'lsa, o'shalarga sarf qiling. Shunaqami? Rahmat. Xo'p bo'ladi. Xo'p, rahmat. Bilasizmi, agar yana yordam kerak bo'lsa, bemalol tortinmay menga murojaat qilavering. Xo'p bo'ladi. Rahmat sizga. Salomat bo'ling. Mayli, men boray, meni biroz ishlarim bor. Rahmat sizga. Xo'p bo'ladi. Rahmat. Darrov ketasizmi? Choy qilarmiz. Rahmat, rahmat. Shoshmang. Agar ular so'rab qolishsa, kimdan deb so'rashsa, o'zingizni tanishtirmadingiz? Ha, o'zimni tanishtirmadimmi? Yaxshisi indamay qo'yavering. Shunchaki bularni muhtojlarga tarqatsiz, shuni o'zi kifoya. Sizdan birgina iltimosim shu. Rahmat shunchalik yordam qilib kelibsiz. Ilohim Xudoyim mushkilingizni oson qilsin. Rahmat sizga. Mayli. Rahmat sizga ham. Voy-voy.
Qancha puli? Nima qilsam ekan? Munisa, menga operatsiya uchun imkoniyati yetmayotgan bemorlarning ro'yxatini bering. Xo'p, rahmat. Tezroq faqat, xo'p? Bo'pti. Ha. Hayotda shunday insonlar bor ekan. İyi, kuyov, kelin. Ha, kuyov, tinchlik mi? Bularni sizga olib kelgandim. Bular nima? Och ko'ring. Shuncha pulni qayerdan oldingiz, kuyov? Hujjatni ko'ring. Aksiyalar. Bular hali sizning ishingizmi? Ha, Shokir Hamidovich. Bular asli meni ishim. Sardorni emas. Shunchaki uni men o'yinga qo'shgandim.
Lekin siz qattiq yanglishdingiz. Uni joniga suiqasd qilib, o'z o'g'lingizni qamoqqa tiqdingiz. Aslida bularning hammasini men uyushtirgandim. Ahrorni ham men ishdan ketishga majbur qildim. Sizni ham aksiyalaringiz olib, to'shakka yotishga majbur qildim. Aslida maqsadim sizni joyingizga o'tirish. Bunga ham erishgach, butun boyligingizni o'marib, avval uy, keyin mashina, korxonangizdagi pullar, aksiyalar, hamma-hammasini o'z nomimga o'tkazdim. Sizni esa hech vaqosiz bir tiyinsiz qoldirdim. Agar istaganimda mana bu turgan uyingizni ham tortib olib, sizni itday ko'chaga haydagan bo'lardim. Lekin men bu ishni qilmadim. Lekin siz menga bir paytlar shunday qilgan bo'lsangiz ham, men bunday qila olmadim. To'g'rirog'i, meni qo'limdan kelmadi. Demak, hali ham farqimiz bor ekan. Shokir Hamidovich, men sizday bo'la olmadim. Bo'la olmayman ham. Chunki siz inson degan nomga noloyiqsiz. Odamgarchilikni yo'qotib bo'lgansiz. Men esa qo'limdan kelmadi. O'zimni yo'qotib qo'yishdan qo'rqdim. Shundoq ham qasos o'tida qanchadan qancha pastkashliklar qildim. Bu yo'lda qanchadan qancha odamlarning dilini og'ritdim. Ko'nglini ranjitdim. Buning uchun o'zim ancha vaqt kechira olmasam kerak. Lekin men baribir o'z maqsadimga yetdim, Shokir Hamidovich. Siz bir paytlar latta deb xor qilgan insoningiz bugun butun boyligingizni qo'lingizdan tortib olib, bir sumga zor qilib qo'yishi mumkinligini isbotlab o'tiribdi. Men latta emasman. Faqat shu kerak, Shokir Hamidovich. Mana bu harom pullaringiz emas. Bilasizmi? Bu dunyoda yomon odam bo'lish oson, lekin yaxshi odam bo'lish juda ham qiyin. Men hozir o'zimdan jirkanib ketyapman. Maqsadim yo'lida qanchadan qancha g'arazli, razil ishlarni qildim. Irodaga ham aslida sizdan qasos olish uchun uylandim. Shokir Hamidovich, meni deb qancha-qancha insonlar jon berib, o'lim to'shagida yotibdi. Siz juda ham jirkanch odamsiz. Mana bu pullaringiz esa, harom topgan pullaringiz esa, olib qo'ying. Men buni bir tiyiniga ham xiyonat qilganim yo'q. Ishonmasangiz sanab oling. Ha, aytgancha, mana bu mashinangizni ham olib qo'ying. Bunga muhtojlik joyim yo'q. Xudoga shukr, hali oyoqda yura olaman. Omon bo'ling, Shokir Hamidovich. Ha, aytgancha, sizdan faqat bitta narsani so'rayman. Qizingiz Irodani. U men bilan qoladi. Chunki uni bu ishlarda umuman aybi yo'q. Uni toza qalbi bor. Sizga o'xshab chirkin emas. Men uni butun umr baxtli qilishga tayyorman. Bu yoqdan umuman xavotir olmasangiz ham bo'ladi. Endi sizni mana bu harom pullaringiz bilan, mana bu uylaringiz bilan
hammasi bilan yolg'iz qoldiraman. Biz ertaga qishloqqa ko'chib ketamiz. Qizga deb olib bergan uyingizni ham borib qabul qiling. Ha. Bahodir bilan Adolat ham biz bilan ketadi. O'g'lingiz qamoqdan chiqqach ularni o'zim o'g'lingizga borib beraman. Ular ham shuni istayapti. Omon bo'ling, Shokir Hamidovich. Ana uni qarang. Kelin. Labiyoyjon. Biram yaxshi bo'pti-ya. Endi akangizni qo'yib yuborishadimi? Ha, xudo xolasi. Jinoyatchi boshqa kishi ekanmi qizim? Ha, dadajon boshqa kishi ekan. Ha, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Yaxshi bo'pti. Joy ichasanmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom o'g'ling. Ke o'tir. Xullas qadrdon orol barcha. Ha, o'tir. Ha, o'g'lim. Tinchlikmi? Nima bo'ldi, ranging oqarib ketdi? Dada. Ha? Oyi. Ha, nima deysan? Qishloqqa qaytaylik. Ha? Qayoqqa? Qishloqqa. Turdona. Ha. Sen uyingda hozir hech kim yashamayaptimi? Yo'q. Turdona, maylimi? Sen uyingda biroz muddat turib tursak. Ha, mayli. Ey, nimalar deyapsan o'zingni o'zing? Bunda tushuntirib gapirsang-chi. Ha. Dada. Meni kechiring. Qodir? Nimaga kechirim so'rayapsan? Nima bo'ldi, gapirsang-chi? Iltimos. Hammayla meni kechiringlar. Murodov Azamat Shokirovich. Shundaymi? Ha, men. Sizga Oliy sud O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-moddasi 2-qismi D bandi bilan nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybdor deb topib, 5 yilga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan ekan. Shunaqami? Shunday. Menga aytingchi, o'rtoq fuqaro. Siz haqiqatan ham mazkur jinoyatni sodir etganmisiz?
Men aybimga iqror bo'lganman. Sud menga hukm o'qidi. Yana nima istaysiz? To'g'ri, lekin sizni qarindoshlaringiz sudga apellyatsiya berishgan. Jabrlanuvchini o'zi ham sizga da'vosi yo'qligini aytibdi. Bunga nima deysiz? O'rta prokuror. Axir o'zingiz senga hamma dalillar qarshi. Aybdorsan deb shu jazoni berishlarini tayinladingiz. Endi nega so'zingizdan tonyapsiz? Tonayotganim yo'q. Shunchaki jinoyatga oydinlik kiritmoqchiman. Xo'sh, endi o'sha dalillaringiz nima deyapti? Men aybsiz deyaptimi? Yo'q. Faqat jabrlanuvchi jinoyatchini boshqa odam deb aytyapti. Kim bilsin? Balki bunday topshiriqni siz bergandirsiz. Balki. Menga aytingchi. Mana bu odamni taniysizmi? Yo'q. Tushunarli. Tergov davom etadi. Hamma ish aniqlanmaguncha hibsda saqlanasiz. Xo'p. Olib chiqing. Qodir. Shoshma Qodir. Oyjon. To'xta. Menga qara. Seni esing joydami? Nima qilyapsan o'zi? Iltimos dada, ketaylik, yo'lda tushuntiraman. Oy kelin, iringizga gapirsangizchi. Menga indamagandilar, oyjon. To'g'ri qildim. Dadasi biror nima desangizchi. Sen hammaga bizni sharmanda qilib bo'lding-ku. Nima, biz senga o'yinchoqmizmi? Istaganingda olib kelasan, istaganingda olib ketasan. Nimalar bo'lyapti o'zi? Dada, iltimos qilaman, ketaylik. Keyin hammasini tushuntirib beraman. Nimasin? Qodir, Qodir vaqtim yo'q dada. Oyjon. Qodir. Qodir. Voy o'ldiradi bu meni, o'ldiradi. Yo parvardigor. Bu ne ko'rgilik? Shuncha mehr muruvvatga muhtoj odamlar bo'la turib, men ko'krak kerib nima qilib yuribman? Axir yer yuzida loaqal birgina baxtsiz kishi yashab turib, xotirjam yashash va baxtli bo'lish mumkinmi? Yashashdan maqsad butun insoniyat farovonligini va baxtini ko'zlash emasmi? Unda men 60 yildan beri nima qilib yashab yuribman? Yashayapman o'zi? Ey aslida men bir yil ham yashamaganman. Shunchaki ko'zlarim ko'rib turgan, quloqlarim eshitib turgan, yuragim esa urib turgan. Men shunchaki mavjud bo'lganman, ammo yashamaganman. Asli yashamoq. Bu his etish va mulohaza yuritish, dard chekish va fikr qilish emasmi? Bulardan boshqacha har qanday hayot asli o'lim emasmi?
Ya Allah! Men tirikman mı o'zi? Yaşash nimaligini, tiriklik nimaligini, hayot, hayotning mohiyati nimaligini tushunmagan ekanman. Ya qudratingdan nahotki men 60 yoshga to'lib endi ko'zlarim ochilib ko'rishni boshlagan, quloqlarim eshitishni, yuragim urishni boshlagan bo'lsa, nahotki men endi tug'ilgan bo'lsam, yoki tug'ilib bo'lganmikanman, yo qodir egam, unda men qanday qilib yashab yurdim? Axir yashamoq tananing faqat moddiy ehtiyojlarini qondirishgina emas, insoniy qadr-qimmatni tushunib yetishku. Nahotki endi shuni anglayotgan bo'lsam, och odam so'zsiz o'zini yomon his etadi. Biroq to'q odam ham yon atrofdan eshitilayotgan ochlarning ohu nolasiga tobi toqat qilishi mumkinmi? Yo'q, mumkin emas. Nega men xotirjam yashadim? Nega bularni ko'zlarim ko'rmadi? Nega bu ohu nolalarni quloqlarim eshitmadi ya? Agar shu bu gunoh dorilarni olib bormasam, o'g'lim ahvoli yana yomonlashadi. Opajon, imkonim bo'lganda qilib berardim. Meni ham tepamni xo'jayinlar. Menga qarang. Toba. Eshigi ochiq, lekin hech kim yo'q. Qo'ng'iroq qilib ko'rchi. Hozir. Oldim, boraylik. Unda ko'raylik, kelin bo'lmishi. Yo'q. Yo'q.